Opa! Nima? Shunaqa paytlari akang yo'qligiga afsuslanasan. Lekin Qaysi birlaring xafa qilding ukamni? Nima edi? Tushunmadimi? rostdan meni opalarimmi shu? Ha, demak opalarimga gap qaytarmasligim kerak ekan. Negadir qizlanishda katta bo'lgan bolalarni ko'pchilik sal boshqacharoq bo'lsa kerak deb o'ylaydi. Lekin hamma ham shunaqa emas-ku, to'g'rimi? Obki bu yoqqa. Tirnog'ingiz namuncha uzun. Bor naryoqda o'yna. Eng zo'r tomoni san bilan hech kim hech narsani talashmaydi. Bugun Ha, bitta o'g'il bo'lish ham plyus tomonlari ko'p ekan. Oying seni hamma ishdan ozod qilib qo'yadi. Qushda yengil bo'lasan. Xohlagancha erkalik qilsang ham, sho'xlik qilsang ham senga sholpillab qolmaydi. Qizlar, bozorga borib kelamiz. kelib chiqaylikmi? Yo'q, sizlar uy ishlarini qilib turinglar, ukalaring bilan boraman. Ukajon nima bo'ldi? Oyimga nima deyman? Ko'zingni ochgin. Voy yaramas. Qizlarning ichida katta bo'lgan bola, ikkinchi qism. Har doim o'yindan o'q chiqadi. Hey, opalaring bir g'iybat boshlamasin. Ham baravar gapirib, ham bir-birini eshitishgin-chi. Nima haqda gaplashyapsizlar? Qizlar ishiga aralashma bor. Voy lekin voy aralashmagan. Bechora Kamol. Ular bilan birga ta'sirliroq biror narsa ko'rsang, har doim shu ahvol. Bitta o'zing niktema bo'lib o'tirasan. Anaqa futbol ko'rsak bo'lmaydimi? Voy bu qiz kim? Yaxshi ko'rgan qizim, qalay? Biz ham ko'raylik. Voy ko'zi g'ilay. Voy bu sochini qara, yog' bosyapti. Bo'yi ham pas ekan. To'g'ri. Voy vashi ko'zini qara buni kiprayib turibdi. To'xtinglar. Og'zi ham qiyshiqmi? Sassiq. Voy. Rasm-ku bu hidini qayerdan bilasiz? Shunchaki his qildim. Uchta opangga bitta o'zing xo'jayinlik ham qilaverasan. O'zingiz nima qilyapsiz? Kim bilan gaplashyapsiz? Nima ishing bor? Xohlasang sansiraysan. Ovqating pishdimi? Voy, toshingni ter. Hey, opalaring san tug'ilguncha o'g'il bolani ishini qilib ham o'rganib ketishgan bo'ladi. Kech bo'lganda ham tinim yo'q. Shuncha yil o'g'il bola uka kutdik. Bir marta ham o'g'il bolani ishini qilmaydi. Qizlarning ichida katta bo'lgan bola. Yo chiqing. Bor, chiq. Voy, olimman ketganda ukalaringga qarab turinglar degandilar. Yo'q. Copia y taşı. Sovqatib ketdim, ochinglar. Copia, mas estamos. Mana shunga ekanda. Hozir boplayman. Endi o'zlaringdan ko'rlaring. Oyi, mana siz ketganda qizlaringiz. Xonzoda begim, kashtangiz tayyor bo'lmadimi? Sabr qilsangiz, albatta tayyor bo'ladi. Sarvinozxon, nima mutolaa qilyapsiz? Roman boshlayman. Romaningizdan qissangiz yaxshi edi. Nima dedingiz? Qissa zo'rda menga yoquvdi. Ha, o'rtoq sanga mazada. 3 ta opang bor, kirlaringni yuvib berishadi. Sassiq naskini o'zing yuv. Ovqatingni qilib berishadi. Tez yeb, idishini yuvib qo'ygan. Hamma ishlarni o'zlari qilishadi. Hamma changlarni yalaysan. Boryapman oyijon. Kim ovozi? Meni opammi? Xullas sovchilar kelganda men o'z opamni umuman tanimay qoldim. Ha? Sardor bormi? O'ynagan keldik. Yo'q, o'ynamaydi, kasal. Opang kim ekan? Senga emas, lo'llar kepti. Bunaqa holatlar ham tez-tez bo'lib turadi. Eng alam qiladigan san opalaring kiyimiga tegmaysan, lekin ular eng chang va kir ishlarda o'g'il bolacha. Ya'ni seni kiyimlaringni kiyib olishadi. Bo'ldi, jonga tegdi. Qachon qarsa meni kiyimlarimni kiyib, men narsalarimni ishlatasizlar. Bo'ldi. Endi men ham sizlarning narsalaringizni ishlataman. Bemalol. Boshla. Ha?